Gastrit sabablari, alomatlari, tashxislash, davolash, dorilar asoratlari oldini olish. Gastrit yoxud oshqozon shilliq qavatining yallig'lanishi eng ko'p uchraydigan inson kasalliklaridan biridir. Statistikaga ko'ra, odamlarning taxminan 89% ularning hayoti davomida kamida bir marta kasallik epizodini boshdan kechirishgan. Keksalik davrida 70-90%gacha kishilar gastritning turli shakllaridan aziyat chekishadi. Gastritning surunkali shakli yaralik kasallik oshqozon saratoniga aylanishi mumkin. Gastrit bu oshqozon shilliq qavatining yallig'lanishi bo'lib, kasallik ushbu a'zo vazifalarining buzilishiga olib keladi. Gastrit sodir bo'lganda oziq-ovqat yomon hazm qilinadi. Bu esa kuchsizlik va energiya yetishmasligiga olib keladi. Gastrit ko'pchilik kasalliklar kabi o'tkir va surunkali shaklda kechadi. Bundan tashqari gastrit meda shirasi nordonligining pasaygani normal va yuqoriligi bilan farqlanadi. Hozirgi kunda gastritni asr kasalligi deb atash mumkin. Undan kattalar ham, bolalar ham birdek aziyat kechmoqda. Gastrit patologiyaning rivojlanishiga sababchi bo'lgan turli xil ichki va tashqi muammolar bilan tavsiflanadi. Klinik jihatdan yallig'lanish shaklida o'tkir yoki surunkali kechadi. O'tkir yallig'lanish qisqa muddat davom etadi. Konsentratsiyalangan kislotalar, ishqorlar va boshqa kimyoviy moddalar bilan oshqozon shilliq qavatining shikastlanishi xavfli oqibatlari o'limga olib kelishi mumkin. Uzoq surunkali kechadigan kasallik hayot sifatini pasaytiradi va og'riq shaklida o'zini namoyon qiladi. Bunda hamrohlik qiluvchi alomatlarga quyidagilar kiradi. Qorindagi og'irlik, jig'ildon qaynashi, kekirish, qayt qilish, ich ketishi yoki qabziyat, meteorizm, og'izdan noxush hid kelishi. Kasallikning surunkali shakli oshqozon shilliq qavatining atrofiyasi bilan xavflidir. Natijada oshqozon bezlari normal ishlamay qo'yadi. Sog'lom hujayralar o'rniga atipik hujayralar paydo bo'la boshlaydi. Oshqozon shilliq qavatini o'z-o'zini tiklash muvozanatining buzilishi oshqozon yarasi va saratoni rivojlanishining sababchilaridan biridir. Gastrit qo'zg'atuvchilari. Boshqa gastrit guruhi mikroblar bilan bog'liq emas, lekin ma'lum bosqichlarda bu bog'liqlik aniqlanishi mumkin. Mikrobial bo'lmagan gastrit bir necha guruhga bo'linadi. Alkogolli ichimliklar. Kasallik doimiy alkogolli ichimliklar iste'mol qilish natijasida rivojlanadi. Etil spirti ishqoriy muhitiga ega va umuman organizmga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Kimyoviy gastrit. Oshqozon shilliq qavati oqsiliga qarshi agressiv xususiyatlarga ega bo'lgan kimyoviy moddalarni tasodifiy yoki atayin yutish natijasida rivojlanadi. Gastrit har xil alomatlar bilan tavsiflanadi, biroq aniq namoyon bo'lmasdan ham kechishi mumkin. Eng o'ziga xos belgisi epigastriya. Qorinning yuqori qismi sohasidagi og'riq bo'lib, arim oziq-ovqatlar, suyuqliklar va oshqozonga salbiy ta'sir qiluvchi dorilar qabulidan keyin kuchayadi. Ba'zan og'riq ovqatlanishlar oralig'ida kuchayadi. Gastritda achchiq oziq-ovqat, alkogolli ichimliklar, gazlangan ichimliklar va shu kabi boshqa mahsulotlar qarshi ko'rsatiladi. Ularni iste'mol qilish kasallikning kuchayishiga olib kelishi mumkin. Achchiq mahsulotlar, dori va agressiv suyuqliklarning qabulidan keyin qorin og'rig'i boshlanishi ham gastrit mavjudligini ko'rsatadi. Yuqori kislotali gastrit qorin chigali yoki ko'krakda kuchli og'riqlar bilan tavsiflanadi. Odatda paroksismal xususiyatiga ega, ovqatlanishdan keyin og'riq kamayadi. Ovqatlanishlar orasidagi tanaffuslarda faollashadi. O'ng qovurg'a ostidagi og'riq medda shirasining 12 barmoqli ichakka tushganidan dalolat beradi. Patologiya jig'ildon qaynashi, ertalab ko'ngil aynishi, yoqimsiz kekirik, ich qotishi ko'pincha past kislotali gastrit uchun xos. Og'izda metal ta'mi sezilishi bilan xarakterlanadi. Ba'zi hollarda kasallik vaqti-vaqti bilan alkogol, yurak glikozidlari, kaliy preparatlari, gormonlar qabulidan keyin o'tkirlashadigan subklinik shaklda kechadi. Xuruj shuningdek, og'ir oziq-ovqatlar mahsulotlar iste'molidan keyin paydo bo'lishi mumkin. Gastritning turi tibbiy tadqiqlar yordamida aniqlanadi. Uy sharoitida qanday yordam ko'rsatilishi mumkin? Gastrit rivojlanishi ko'pincha quyidagi ikkita moddaning ortiqcha iste'mol qilish sababli yuz beradi. Gastritga qarshi dorilar. Gastritni davolash va oldini olish uchun gastroenterologlar arsenalida dori vositalarining bir necha farmakologik guruhlari mavjud, jumladan detoksidlovchi preparatlar, antidotlar, faollashtirilgan ko'mir, smekta, o'ziga xos antidotlar, antitatsidlar, faollashtirilgan ko'mir, kvaslar, antiseptik va dezinfeksiyalovchi vositalar, tetratsiklin antibiotiklari,